Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərimizdə görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulub atqan gün tərtibdəki xəbərləri huzurunuza sunuşdurışımız qanamızda qıtanlar ekranımız olsun. Xitay rəssam əsərləri arqalıq Uyğur irqi qırğınçılığını yürütüb bərdi. Beijingda ötküzüldüğən qışlıq olimpik tənərkət müsabiqəsi başlanış aldı turğan bir paytda Xitay rəssam Xitay rejiminin Uyğurlarga qaratqan irqi qırğınçılıq cinayetini karton rəsimləri karikatur arqalıq yürütüb bərdi. Al Jazeera torunun xəbərində bildirilishçə Beijingda ötküzüldüğən qışlıq olimpik tənərkət müsabiqəsi başlanış aldı turğan bir paytda Xitay dairələri özlərinin irqi qırğınçılıq cinayetini yoşuruş məqsədində Şərq Türkistanda təntərbiyə səyahəti qilish haqqındakı təşviqatlarını başlığan. Xitay rəssam bununğa qarşı hashtag yollab Xitay rejiminin Şərq Türkistandakı irqi qırğınçılıq cinayetini rəsm əsərləri arqalıq yürütüb bərgən. Türlük irqçılıqqa qarşı kişilik hüquq fəaliyyətçisi Badyusav təxəllüsüdəki Xitay rəssamının karton rəsmlərinin birində qar teyiliş türü ifadələngən bolub Qarteyliş taxtısının ornığa közütüş kamerasını sızgan və bunu Xitaydaki zamaniviləşqan rəqəmlik müstəbitlik dəb adab, puxralarının hərqandıq hərəkətinin közdüldüqallıqını ifadələ bərgən. Yeni bir rəsimdə muzdub oyununu ifadələydiğən karton sezilgən bulub, sənətkar bunu Xitaynın Tibetini işğal qılışıqı simvol qılgan və Xitaynın Tibetlərini kənkələmdə öldürüş və türmügi qamaş cinayətlərini callıq ifadələgən. Üçüncü rəsimdə qarığı etiş bilən çanğı teyiliş türü birləşdirib sezilgən bulub, Şərq Türkistandakı Uyğurlar beşidin keçirvatqan irqi qırğınçılıqı simvol qılınğan. Yeni bir rəsimdə sirilmi topnun ornığa Xitay virusi sezilgən bulub, virus tüncü qıtım Xitayının Wuhan'da tarqılışqı başlıqan məzgildə Xitay dairlərinin yuşurğallıqı və yuqumnun aldını almağallıqı səbəblik, bütün dünyaya tarqılışıqı səbəb bulğallıqı ifadələngən. Ondan başqa Xitay sənətkar yana 2022-ci illik Beijing tənərkət müsabiqəsini Natsist Germaniyası 1936-cı ili ötküzgən Olimpik tənərkət müsabiqəsinin təkrarlanışı deb qarğan. Xəbərdə qeyd qılınışça kişilik hüquqnu gözləş təşkilatı Xitay dairələrinə xitab qılıb nimədən qorquyatsızlar? Tənərkətçilərni kişilik hüquq dəfsəndikiligigə qarşı söz qılışqa ruxsat qılınlar. O yerdə yüz beriyatqan işlər insaniyyətə qarşı cinayətlərdir degan. Xalqara Olimpik Komiteti Olimpik kiyimlərdə məcburi əmgək məhsulatı yoxluğunu bildirdi. Xalqara Olimpik Komiteti Uyğurlarga əlaqədar ayıplaşlərgə tüncü qədim inkas qaytırıb, Beijing qışlıq Olimpik tənərkət müsabiqəsigə təminlənən kiyim keçəkinin məcburi əmgəkə çetilməyidiganlığını bildirdi. Amerika Avazının bu vaxtki xəbərdə bildirilişə Xalqara Olimpik Komiteti 19 yanvar keçdi bayanat elan qılıb, Bir neçə gün ilgari Amerikanın bir qism parlament əzaları oturğa qoyğan suallarga tüncü qitim rəsmi inkas qaytırğan və Beijing qışlıq olimpik tənərkət müsabiqəsi üçün təminlənən kiyim keçəknin Şərq Türkistandakı məcburi əmgəkə çetilməyidiganlığını dəva qılğan. Muşu ayının 5-də Amerika Kengəş Palata əzası Jeff Merkley, Avam Palata əzası Jim McGovern və Xitay İşləri İcraiyyə Komitetinin rəisi Avam Palata əzası Chris Simms Xalqara Olimpik Komiteti rəisi Thomas Bachqa birləşmə məktub əvətib, Xalqara Olimpik Komitetinin Şərq Türkistan paxtısını işiltib kiyim-keçək işləydiğən iki Xitay şirkəti bilən bolğan münasibəti haqqında düşüncə verişini tələb qılğan idi. Məzkur iki Xitay şirkəti Anta Tən Tərbiyəsi və Xinyuanshan bulub, bular Tokyo yazlıq Olimpik Tənərkət müsabiqəsi və Patiqində ötküzüldiğən Beijing qışlıq Olimpik Tənərkət müsabiqəsində bekitilgən kiyim-keçək təminləgüçiləri hesablandı. Amerika parlament əzaları bu iki Xitay şirkətinin məhsulat işləb çıxırışda Şərq Türkistandan paxtısını işildib, Amerika yoluq qoyğan Uyğur məcburi əmgəkinin aldını eliş qanunuqı xilaplıq qılğanlıqını oturğa qoyğan. Xalqara Olimpik Komiteti 2022-ci illik Beijing qışlıq Olimpik tənərkət müsabiqəsi üçün məhsulat işləb çıxarğıcı markalarını üçüncü tərəf səlahiyyəti bilən təkşürdü. Məzkur məhsulatlarının işləb çıxırış liniyələrdə heç qandaq məcburlaş, Üsümlük qarizgi bağlaş ya ki, balılar əmgeki bayqalmadi deyilgən. Bayanat deyənə Anta və Xinyuanshan şirkətinin Xalqara Olimpik Komitetiga rəsmi olimpik kiyim-keçəklərini işləb çıxırış toğrısıdı bərgən kapaliti və çüşəndirişi nəqil elinğən bulub, Xinyuanshan məhsulatlarıqı işiltilgən paxtının Xitaydın kəlməydiğallıqı eytilgən. Anta şirkəti yığıb elinğən materiallarını qollandıqallıqını, paxtı işlətməydiğallıqını bildirgən.
bu ikki şirketning özünü qo'g'dash uchun o'ttirga qo'ygan bayonlari ilgirki bayonlariga mos kelmagan bo'lib, Xitoy rejimi bultur bir qism davlat va xalqaroliq markalarning Sharq Turkiston paxtasini boykot qilishiga qarshi sistemani qo'zg'an atalmış boykot harakatida Anta shirkati ashkora bayonot e'lon qilib, biz Xitoyda ishlab chiqarilgan paxtani, jumladan Sharq Turkiston paxtasini izchil setib olib ishlatib kelyapmiz. Buningdan keyinmi shunda qilamiz degan edi. Xalqaro Olimpiya Komiteti navbatdagi xalqaro jamiyatning tanqidiga duch kelyotgan bo'lib, 19 yanvar Amerikaning bir qism parlament a'zolari qonun taklifi sunib, Xalqaro Olimpiya Komitetining 2022 yillik qishliq Olimpik tanarkat musobaqasini Beijingdan boshqa joyga yotkash to'g'risidagi chaqiriqlarni e'tiborga olmaganligini, Xitoyning bosturish siyosatlariga ko'z yumganligini, buning jazosi sifatida Xalqaro Olimpiya Komitetining Amerikadagi bosh kechirmaga erishi salohiyatini bekor qilish kerakligini o'tirga qo'ygan edi. Angliya tashqi ishlar vaziri Xitoyni ogohlantirdi. Angliya tashqi ishlar vaziri Xitoy bilan Rossiyani ogohlantirib, demokratik davlatlarning mustabidlikka qarshi ittifoqlashadiganligini bildirdi. Fransiya xalqaro radiosining xabarida bildirilishicha, Angliya tashqi ishlar vaziri Truss 21 yanvar Xitoy raisi Xi Jinping bilan Rossiya prezidenti Vladimir Putinni ogohlantirib, Angliyaning ittifoqdoshlari birdek ittifoqlashib, demokratiyaga qarshi mustabid kuchlarga qarshi turdi degan. Truss Avstraliyani ziyorat qilayotgan bo'lib, u bu jarayonda qilgan so'zida Angliya va uning erkin dunyodagi ittifoqdoshlarining cho'qim birlashib, yarshari xarakterlik tahdidga taqobil turishi kerakligini, Hind-Tinch okean rayonidagi demokratik davlatlar bilan aloqani cho'nqirlashtirib, yarshari xarakterlik tajovuzchilarni to'sish kerakligini, tajovuzchilarning xohlagancha harakat qilib, boshqa davlatlarga ta'sir ko'rsatishga urinayotganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Truss va Angliya davlat mudofaa vaziri Valis juma kuni Sidneyda o'tkazilgan Avstraliya-Angliya ministrlar maslahat yig'iniga qatnashgan bo'lib, Avstraliyaning tashqi ishlar ministri va mudofaa ministri bilan ko'rishgan. Bu jarayonda ikki taraf Avstraliyaning yadro energetik suv osti paroxotiga erishish kelishimini muzokara qilgan. Avstraliya davlat mudofaa ministri Peter Duttonning aytishicha, garchi Angliya dengiz armiyasi Tinch okeanga harbiy kuch o'rinlashtirishni ko'paytgan bo'lsa-mu, Ama Angliyaning Avstraliyada harbiy baza qurish plani yo'q ekan. Yig'in oxirida Angliya va Avstraliya ministrlari birlashma bayonot e'lon qilib, Rossiyaning Ukraina chegarasida askar ko'paytishidan ansirayotganligini bildirgan. Hamda har ikki davlatning Ukrainaning egalik huquqi va zamin butunligini kuchli qo'llaydiganligini ta'kidlagan. Xitoy mahsulot saxtipazligida yangi palla yaratdi. Taqlidi mahsulot ishlab chiqarish va texnika o'g'irlashda dong chiqargan Xitoy bu qitim Xitoy markasi bo'lgan Hongqi H9 tipli mashinasini BMW 7 ga o'xshash yasab chiqib, g'ulg'ul qo'zg'idi. Sabah to'rining 21 yanvardagi xabarida bildirilishicha, ilgari Xitoy shirkatlari Lamborghini'ning urus modelining ko'paytirilgan nusxasini yasab chiqqan bo'lsa-mu, ammo bu qitim Hongqi H9 modeli BMW 7 ga hayron qolarlik darajada o'xshash ekan. Hozirga qadar Xitoy shirkatlarining har xil mahsulot va uskunalarni taqlid qilib kelganligi dunyoga oshkora ish bo'lib, hatto ba'zi mahsulotlar e'lon qilinishidan ilgari Xitoyda uning o'xshash nusxasi ishlab chiqarilib, setilgan ahvollar ham bo'lgan. Xitoy dunyoviy raqobatda oldiga chiqishda boshqalarning markalarini ko'paytish, azroqli o'zgartish bilan uning soxtasini ishlab chiqarish qatorliq vositalarini ko'plab qo'llangan bo'lib, bu qilmishi elektronlik mahsulotlar bilan cheklanib qolmasdan Hatta maşini ishlab chiqarish qishi kengaymoqda. Amerika Xitoy Avasiya shirkatining 52 yaqin navbatchi aeroplanini to'xtatdi. Amerika hukumatı Xitoyning Xitoy virusi Omikron nusxasining Beijingda bayqalishidan keyin Amerika Avasiya shirkatining bir qism uchish liniyasini vaqtincha to'xtatish qaroriga javob sifatida Xitoyning 4 Avasiya shirkatining Amerikadan yo'lga chiqadigan 44 Avasiya liniyasini to'xtatganligini e'lon qildi. Avasiya xabarlari to'g'rining 21 yanvardagi xabarda bildirilishicha, Amerika qatnash ministerligi bu qitimliq to'xtatishning 30 yanvar Xiamen Avasiya shirkatining Los-Anjelesdan Xiamenga uchadigan navbatchi aeroplani bilan boshlanganligini va bu cheklamaning 29 martgacha davomlashadiganligini bildirgan. Mazkur qarorga asosan Xiamen Avasiyasi, Xitoy Avasiyasi, Xitoy Janubiy Avasiyasi va Xitoy Sharqiy Avasiyasining bir qism navbatchi aeroplanlari to'xtatildi ekan. Qatnash ministerligi Fransiya bilan Germaniyaning mo Xitoyning virus yuqumi sababli uchish cheklamasiga qarshi o'xshash tadbir qo'llanganligini,
Xitayning 44 navbatchi ayroplanni to'xtatishining jamoat manfaatiga xilof ekanligini bildirgan. Shuningdek, Xitayning Amerika Avasiya shirkatlariga qaratgan bir taraflama harakatining o'zaro kelishimga mos kelmaydiganligini ham bayonotiga ilova qilgan. Amerika qatnash ministerligi yana agar Xitoy Amerika Avasiya shirkatiga qaratgan siyosatini o'zgarsa, Amerikaning ham o'z qaroriga qayta qarab chiqishga tayyor ekanligini, agar Xitoy texmo ko'p navbatchi ayroplanni amaldan qoldirsa, Amerikaning qo'shimcha tadbir qo'llanish huquqiga ega ekanligini ta'kidlagan. Xitoyning cheklamasining ta'siriga uchirgan 3 Amerika Avasiya shirkatining vakili bo'lgan Amerika Avasiyasi Washingtonning harakatini qo'llaydiganligini va buning Amerika Avasiya shirkatlarining Xitoy bozorida adil muomila qilinishiga kafolatlik qilish harakati deb qaraydiganligini bildirgan. Xitoyning Washingtonda turishliq bosh elchixonasining bayonotchisi Liu Pengyu bu haqda to'xtalib, Xitoyga kiradigan Xitoy va chet el Avasiya shirkatlariga tabi uchishlarning barobar adil va uchuq oshkori bo'lganligi Amerikaning uchishni to'xtatish harakatining to'liq aqlga sig'maydigan ish ekanligi Amerikaning mazkur cheklamalarni amaldan qoldirishga chaqirdiganligi haqida jar solgan. Xitoy o'tgan yil 31 dekabrdan buyon bir qism yo'lovchilarning Xitoy virusi yuqumiga qarata sinoq natijasining musbat chiqishi bilan 20 birlashma Avasiya shirkati, 10 Amerika Avasiya shirkati va 14 Delta Avasiya shirkatining navbatchi ayroplanini to'xtatgan edi. Tokayev isyanlarga adaletsizlikning sabab bo'lganligini bildirdi. Qozog'iston prezidenti Qasim Jomart Tokayev davlat ichida yuz bergan voqealarning baykambag'allik o'tirsidagi farqning qabul qilingani bo'lmaydigan saviyaga yetishining sabab bo'lganligini bildirdi. Turkiya Avaz radiosining xabarida bildirilishicha Qozog'iston prezidenti Tokayev savdo dunyosining vakillari bilan o'tkazgan yig'inda mushu oyining 5-ida davlat miqyosida yuz bergan isyanlarning yillardan buyon yig'ilib qolgan masalalarni oshkorlaganligini Hozirning o'zida davlatning jamiyat tartibini tub yiltizdan o'zgartirish qatorliq strategik bir vazifaga duch kelganligini ta'kidlagan. U isyonlarga ijtimoiy adolatsizliklarning sabab bo'lganligini ta'kidlab, terrorist qurolliq kuchlar bilan ularning o'tirsidagi suiqasdchilar bu ahvoldan foydalanib ketdi. Boy bilan kambag'al o'tirsidagi farq qabul qilingani bo'lmaydigan saviyaga yetdi degan. U Qozog'istondagi boylikning yarmining faqat 162 kishining qo'liga markazlashganligi to'g'risidagi Xalqaroliq tadqiqot shirkatlarining qarashlarini tasdiqlab, davlatda iqtidorliq egilik tikluvchilarining imkoniyatlarini cheklab qo'ygan va nurg'un sarmoya bir qo'lga markazlashgan mavjud tizimning darhol o'zgartirilishi kerakligini alohida eskartgan. U davlatda siyosiy islohot siyosatini davomlashtiradiganliklarini bildirib, jamiyatning zamonaviylashishini va siyosiy islohot olib berishni izchil davomlashtiraman. Islohotlarning nishoni aniq. Bu erkin bozor egiligi o'xshimagan iqtisodiy egilikka o'tish degan. Blinken Rossiyaning askarlarini chekindirishi kerakligini bildirdi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken Rossiyaning Ukraina chegarasidagi askarlarini chekindirishi kerakligini aytdi. Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken bilan Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrovning Ukraina krizisini muzokara qilgan yig'ini Shvetsariya poytaxti Jenevada o'tkazilgan. Blinken yig'indan keyin bayonot e'lon qilib, Lavrov bilan uchrashishimiz muzokara emas, balki chin ko'ngildan o'zaro fikr almashtirish edi. Bizning maqsadimiz Rossiyaning diplomatiya tarafdimi yoki emasmi uni tushunish edi. Rossiyaning oldida ikki yo'l bor. Ya diplomatiya yo'lini tanlaydi yoki bo'lmasa to'qunishni tanlaydi degan. U yana Ukrainaga hujum qilingan ahvolda Rossiyaning darhol javobga erishadiganligini Rossiyaga yetkizdik. Ukrainaga hujumlar ko'paysa, badali intayin ig'ir bo'ladi. Keyingi qadamlar Rossiyaning pozitsiyasiga asosan bo'ladi. Rossiya hujum qilsa, Ukrainani qo'llaymiz deganlarni qayd qilib, Rossiyaning Ukraina chegarasidagi askarlarini chekindirishi kerakligini ta'kidlagan. Rossiya tashqi ishlar ministri Lavrov mazkur uchrashuvda kelar hafta takliflarga yozma javob berilishi to'g'risida fikr birligi hosil qilganligini bildirgan va Rossiyaning Ukrainaga hujum qiladigan qilmaydiganligi haqidagi savolga Ukrainaga hujum qilish niyatimiz borligini ilgari suryapsizlar. Dal aksicha undoq emasligini nechchi qitim aytdiq deb javob bergan. U Ukraina xalqiga hech qachon tahdid solmaganligini bildirgan va Amerikani Ukrainaning Minsk kelishimlarini ijro qilishiga ta'sir ko'rsatishga chaqirgan.
Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılı bir günkü haberimiz Müşya'da ahırlaştı. İnşallah ayetki haberimizi görüşükçe eserlerine Cenab-ı Allah'a tapşırmız. Şuna kılı program ahırda ekran arkasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp. Rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.